Ma'lumki, velosiped mamlakatimizda ayniqsa Farg'ona viloyatida keng tarqalgan transport vositasi. Afsuski, so'nggi paytlarda mazkur transport vositasi ishtirokida yo'l transport hodisalari soni ortib boryapti. Farg'ona viloyatining Toshloq tumanida yuz bergan avariya oqibatida velosipedda harakatlanayotgan fuqaro vafot etdi. Xo'sh, avariya qanday sodir bo'ldi? Mazkur hodisada kim aybdor? Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi navbatchilik qismiga kelib tushgan xabarga ko'ra, Toshloq tumani hududidan o'tgan Marg'ilon shimoliy aylanma yo'lining 2-kilometrida shu tumandagi Xotinariq mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi fuqaro o'z boshqaruvidagi Nexia avtomobilida bir yo'nalishda velosipedda harakatlanib ketayotib, yo'lning belgilanmagan joyidan chapga qayrilib yuborgan 1985-yilda tug'ilgan fuqaroni urib yuboradi. Natijada mana shunday dilni xira qiluvchi ayanchli manzara yuzaga kelgan. 2000-yilda tug'ilgan, haydovchi boshqaruvida bo'lgan Nexia rusumli avtomashina o'zi bilan bir harakatda harakatlanib kelayotgan 1985-yilda tug'ilgan, fuqaro boshqaruvida bo'lgan velosipedchi bilan to'qnashuv sodir qilgan. Mazkur yo'l transport hodisasi natijasida velosiped haydovchisi shifoxonada vafot etgan. Oyoqlantirib signal choldim 50-60 metr orqadaligimda. Keyin yaqinlashib kelganimda yo'limga burib olganda o'sha men tormizda ezib bu chap tomonga qarama-qarshi yo'lga olib o'tdimi, baribir yana o'zini yana to'g'ridan-to'g'ri aliq orqasiga qaytmasdan yonmasdan to'g'ri yurib olgan hisobiga tezda. Hozirda mazkur avtoavariyaning sabablari yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilyapti. Azizbek Boyzoqov, Farhodjon Nishonov, Farg'ona yoshlar.